Hayatta az yaşap, köp azap kurdum. Gahıda yıkıldım, gahıda durdum. Sevgidenem, dostanem, bir varakay küydüm. Dediğiniz kim bolam, saklama dildiğim. Mehrinin narxı yok, dostlarının sonu. Minnatli bularken, özgenin nonu. Lekin ota onenge, kelmezken malolu. Bozlap kalma yo'qotgach, hidlab rumalı. Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz hozir Bangga kimyogarlar shaharchasiga kelganmiz. Bu yerda 17-dom. Bu yerda Said opamizni 45 yoshlari va navallud ayonlari bilan xursand qilib tabriklaymiz. Yaponiyadan o'g'illari Shohruh akam va Rossiyadan yana bir o'g'illari Farhod akam. Ikkita tog'day o'g'illarni oldidan bo'lgan kunlar bilan xursand qilib tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ming bor uzr so'raymiz, ozgina bezovta qilamiz. Bugun Said opamizning tug'ilgan kunlari ekan. Said opa ketganmi? Said opa tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Aynan sizni tabriklashga kelgandik. Qo'llar bo'sh, misafda qarsaklar bilan. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sog'lik salomat bo'ling. Mana shunday ajoyib bo'lgan gullar aynan siz uchun olib keldik. Nima deb o'ylaysiz? Kimning nomida olib keldik? Vallahi nomidan bo'lsa kerak. Bo'ladingiz qayerda? Shu yerdami? Yo'qdami? Albatta Shohruh akam nomlaridan. Ikkita tog'day ishongan o'g'lingiz nomidan mana shunday ajoyib bo'lgan tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Har kuningiz mana shunaqa bayram bo'laversin. Assalomu alaykum sizga. Nimadan Rossiya diyorlardan, Yaponiya diyorlardan alangalik salomlar, sog'inchli salomlar olib keldik ikkita o'g'lingiz nomidan. Farhod akam Rossiyadan, Yaponiyadan Shohruh akam aytdilarki, eng chiroyli gullarni olib boring. Nimaga desangiz, bugun dunyodagi bizlar uchun eng chiroyli bo'lgan ayolni tug'ilgan kuni. Bugun uyimizning, oilamizning farishtasini, sarishtasini tug'ilgan kunlari. Jannat makonimiz, farishtamiz, mehribonimiz, jonajonimiz, onajonimizni tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'lsinlar. O'zimiz uzoqda bo'lsak ham, o'rtamizda yo'llar, masofalar bo'lsa ham, biz onajonimizga qalban yaqinmiz, yurakdan yaqinmiz. Har doim sog' bo'lsinlar. Mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yursinlar. Nimagaki mana shu dunyodagi eng aziz kitob bo'lgan Qur'on kitob joynamozlarini aynan siz uchun berdilar. Onajonim ham aziz bo'lib yursinlar. Yuzlaridan kulgi tabassum arimasin deb mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'alarni siz uchun berdilar. Kitobni ham berdilar. Siz uchun berdilar. Mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'ani ham bitta qabul qilib olasiz. Rahmat. Bitta qarsaklar bilan boshla. Va bu akamlar aytdilarki, sovg'alarimizni berib, onajonimizga kattadan katta rahmatimizni aytding. Nimagaki, onajonim dedilar, oldin bizlarni 9 oy vujudlarda ko'tarib yurdilar. Yana 3-4 yil qo'llarida ham ko'tarib yurdilar. Bizlarni ko'tarib yurgan qo'llari dard ko'rmasin. Onajonim bilan dadajonim endi qarimasinlar. Bizlar endi yo'limizni topib olgan vaqtimiz, onajonim bilan dadajonim endi qarmay tursinlar. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Yuzlaridan kulgi tabassum arimasin. Mana shuni ajoyib bo'lgan sovg'alarni ham aynan siz uchun beribdilar. Tug'ilgan kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Har kuningiz shunaqa bayram bo'laversin. Va bu hali hammasi emas, Said opa. Bu o'g'illaringiz aytdilarki, bizlar juda qattiq sog'indik onamizni. Agar to'rt qatoq she'r yozib bersak, shuni o'qib berasizmi degandilar. Sog'inganimizdan to'rt qator she'r yozdikdan o'shani o'qib bersak, albatta onamni dargohlarga borganda bitta o'qib bering degandilar. Ruxsat bersangiz, mana shu farzandlaringiz nomidan siz uchun yozilgan to'rt qator she'rni o'qib beraman. Onajonimga deb boshladilar. Go'ho, yoshlik qilib qalbingiz sildim. Kechiring menda, endi farzandingizni olis yurtlarda men qadringiz bildim, onajon sog'indim, sog'indim. Hatto issiq non yo'q dasturxonimda. Oromim yo'q, na kunim, na bir tunimda. Garchi shuncha yaqinlarim yo'lida, onajonim sog'indim, sog'indim sizni. Xayolimdan ketmas har bir so'zingiz. Tushlarimda ko'raman nurli yuzingiz. Bolam qayda bo'lsang omon bo'ldingiz, onajonim sog'indim, sog'indim sizni. Olmadim baxtimni so'rab xudodan. Bilaman qo'lingiz tushmas duodan, qanday
farzım uzay, siz mehri daryodan, ona canım, mehri bonum, soğundum sizi de. Bana şundan cevap bulan şiirlerine aynen sizi cümle özgürlüğünüzü. Tamam, ayonları Ben aytdilar ki, mana onamda dinlar, mana mehribon onamda yaxshi tilaklari, yaxshi niyatlari juda-juda ko'p. Mana shunda ajoyib bo'lgan bir tort olib boring-u, ustida shamchalarni albatta yoqib beraman. Mana onam yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar qilib bitta o'chirib bersinlar. Xudo xohlasa kelgusi tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishadilar deganda. Ha, bitta endi mana shuni shamlarni yoqib beraman, yaxshi niyatlar qilib bitta o'chirib berasan. Xudo xohlasa kelgusi yil o'ylagan kelgusi yilgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishadilar. Mana shu vaqtda yoqib beraman. Qolgan mehmonlar bilan agar iloji bo'lsa qarashtiramiz qani birgalikda. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Akamad aytdilar ki, o'zimiz uzoqda. Onamizni tug'ilgan kunlarga borolmayapmiz. Shunga yarasha bir yaxshi qo'shiq qo'ying, bir o'yin kulgi qilsinlar. Men albatta videoda ko'rib xursand bo'lib nima qiladi? Ko'ryapti. Agar mana shu o'g'illaringizga gaplaringiz bo'lsa, opajon, gapiring. Assalomu alaykum. Mana shu kamerada xudo xolasa ko'radilar. Rahmat. Say da pa? Yumpuzumuzum kakan nanadım nanadım kakan. Hadi man kayda bu se canları soğusun. İlo ne maite? Rahma bu sen niyatlar Umidimdan ki toqlaqni rahmat salomat bo'ling. Endi bitta chiroyli qo'shiq qo'ysak, o'yin kulgi qilaylik, ha? Bayram bayramda bo'lsin. Mayli, siz bitta o'yin kulgi qilsak, man به آزارم آنم به غبارم آنم آن جانم آنم به خربانم آنم به آزارم آنم به غبارم آنم آن جانم آنم qilib boshimga kulfat qilib davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib nomardan ulfat qilib boshimga kulfat qilib davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib